Hurmatli Ургутлик подписчикларни сабар қанди. Агар шу аёлни танисангиз, мана ҳозир данныйларини топдим, танисангиз, телефон номерини биласизлар, биламан Самарқанддан, Ургутдан жуда ҳам кўп мана подписчикларим бор, менга алоқа ишқинглар. Шу аёл уялмасмикин? Ихсонова, Исонова Гулмира Шахриёровна, 75-йил, 01-17 число туғилган. Қудизи, қариндоши Opa uke, opa singel, qayni bo'yinlar oldida uyalmaysizmi? 1000 dollarga protsedura qildirib, pulini to'lamay, pulini so'ragandimda ustingizga kiyib qochib ketishga shu darajaga yetishga uyalmaysizmi? Eng yaxshi protseduralarni qildirdingiz. Xo'p. Zo'rini qilib beringiz, yotsiz, eng yaxshilarini qilib berdim. To men hisob-kitob qilib, o'zi orqasidan chiqib qo'nuncha zo'rg'a yuradigan ayol, sal g'iliroq ekan-da ko'zlarimdan ketar ekan. Ko'zlari moshdi ochilib ketdi. Zo'r inqillab yurgan yo'l jug'urib chopib ketib, shunday qochib ketdilar. Ko'cha yomg'ir, ko'cha qorong'i, ulg'ira olmay qoldi. Lekin 12 minutga qolmay sizni danglaringiz topdi. Ургутлик ayollar, kelinchilar, podpischiklarim, aloqaga chiqinglar. Menga o'zini Adilova Umida deb 93-238-5542 nomer Samarqandli ayoli Hoji onani nomerlarini berib ketishga uyalmadingizmi o'zingiz samozvanlik qilib. Atak o'zingiz mana videolar ham bor qilinayotgan. Hozir qo'yaman. Holatlar, innami videolarga tushib berdingiz, rasmlarga tushib berdingiz. Eng yaxshi protseduralar oldi, lekin qarindosh uri qudalarni oldida o'g'ri mashinik tovlamachi degan Bir umrlik dog'i mamki sotib olishga uyalmaysizmi? Birinchi marta bunaqa holat bo'ldi. Mana necha yil ish tajribamda. Shogirdlarimning hammasiga o'rgataman. Shunaqa holat bo'lishi mumkin deb. 12 minutga qolmay sizni danniylaringiz topdim. Samarqand, Ургут shahridan ekansiz. Danniy va shu noto'g'ri danniylar qildirib ketgan ekansiz. Mana o'rtacha 12 million 500 millik protsedurani skidkalar bilan qilib berganimda protsedura olib, cho'lo oyog'im chaqqon bo'lib ketdi. G'ili ko'zam, ko'zlarim moshdek qop-qorong'ida ochilib Qo'yonni surdilar. Endi siz bilan qonunan gaplashaman. 1 soat ichida pulni olib kelib, qo'yib qo'ying, 12 million 500. Qonunan shunaqangiz o'rgatib gaplashamiz. Qonun ishlaydi bizada. Qanaqa ishlashini men sizga ko'rsatib qo'yaman.